Tanimaymandaysiz, bilmaymandaysiz. Yorijon, nozmi bu sho'xliklaringiz? Meni tanir, hatto kipriklaringiz. Siz esa shoirni sevmaymandaysiz. Ko'rib ko'rmaslikka olmoqlar oson. Sizku ko'rsangiz ham olmaysiz o'tan, meni tanib hatto har kun ko'chamdan sochingiz qo'l silkib o'tar yorijon. Bilaman, taxminan shunday o'ylaysiz. Shoirlar devona, tuzalmaydilar. Shoirning sevgisi o'tkinchi deysiz. Shoirlar odamdek seva olmaydilar. Qo'rqmang yangrar qo'shiq, tugamas o'yin. Ko'rganlar sizdan ko'z uzolmaydilar. Shoirlar buzolmas birovning to'yin, birovning uyini buzolmaydilar.